Hani hamıga bugun raspakovkachi qilamiz yana. Tashviga borib, olib narsalarimizni ko'rsataman. Birinchi bo'lib qaynatam uchun bu juda kiyishga oldim qaynatamga. Bunisi esa qaynanamga xamir qo'shishga. Bunisi pashshaxona o'zimizga bu. Bunisi esa mushugimga. O'tgan safar mushugimga shunaqasida olgandim, lekin u istniki ekan, bu safar mushuknikini olib keldim. Uxlash uchun bu. Bunisi esa qizalog'imga, qizim uchun har doim magazinga borsa, bitta o'yinchoq olib kelmasa bo'lmaydi, xafa bo'ladi. Bunisi esa o'zim uchun 29 ming won judayam qimmat ekan, lekin erim qo'yadiga qo'ymay olib berdi. O'zbekistonga ham olib ketasan, kachestvasi yaxshi deb. Shu bilan borib olib keldik. Bunisi esa xalat, vanna uchun yoki uyda kiysin ham bo'ladi. Havolar sovib qolgan uchun qaynanamga ham shunaqa tuvakka olib berdim. Uyda kiyish uchun material judayam yaxshi ekan, yumshoqqina. Qaynanamga oldim buni. Keyingisi hoshiylarni yig'ishtirib olay. Bunisi stirka uchun, stirani mashina uchun, bunisi esa tish uchun. Bu priprava tuz-puz solishga, yemizga, bu esa pankek nimalar pishirishga qizim uchun. Pankek pishirib beraman. Bu pasta, buni ham shurdan olibman. Bu erim ishxonasiga olgan ekan. Bunisi qishda yangi yilda shashlik-pashlik pishirganda idishlarni yuvib yurmaslik uchun. Bunisi bilmadim O'zbekistondan kelganmi? Bular shokoladlar juda O'zbekistonnikiga o'xshadi. Erim olib kelib berdi, O'zbekistondan kimdir kelganga o'xshaydi. Erim berdi bularni. Shunaqa. Rosa sog'ingandim O'zbekiston narsalarini. Bu olma qarashga olma. Xullas, buni erim olgan o'ziga, buni ham erim olgan. Bu ovqat yeyish uchun bilasizlar, bu ham tish pastasi. Bu qoshiqlar uyimizda yetmaydi. Qoshiq doimgidek bu erimga yana. Bu o'zim uchun, men o'zimni sevaman. O'zim uchun kosmetika. Men bu tag degan, ana yuzga highlighter qilib sursa ham bo'larkan, ten qilib sursa ham bo'larkan. Shunaqa ikki xilidan oldim. 5000 won judayam qimmat ekan, lekin yaxshi bo'lsa kerak, bilmadim. Bu o'tgan safar chizdirganimiz ramka. Buni ham shurdan oldim, to'p qildim shirmanda. Bu ham o'zim uchun kosmetika, tush, pomada yana. Bu nima endi? Bu ham pomada bo'lsa kerak, bilmadim, ish qilib solaverganman hammasini. Bunisi erimga, erim mashinasi uchun bu. Bu o'zimizga, yangi yilga qo'shimcha deb olganman. Bunisi nima edi? Nima bu? Erim uchun mashinasini sevadi-da, bu erimchi. Men bu qaynatamga olgandim, bo'larmikin, bo'lmasmikin, jenskiymi, mujskoymi bilmadim, lekin qaynatamga oldim, rangi normal ekan. Bu tonalni yuzim uchun. Tonalniyim qolmabdi, qarasam. Dasturga borsam birinchi o'zimni narsalarim olib, keyin qolgan narsalarni olaman-da o'zim. Bu oshxona uchun, buni ham o'sha yerdan olibman ketchupni. Nima bu? Ichidagi tushib qolganmi? Shirmanda. Kimdir ochganmi, qizim ochgan bo'lsa kerak endi, bilmadim, mayli. Hech qisi yo'q, bu gilam uyimizga ko'rdinglar, qish keldi. Endi shuning uchun ikkita gilam oldim. Qizim xohlagan joyga paypog'ini yechib ketadi. Shuning uchun bu katta olibdi erim o'ziga, bu oq shokolad. Buni ham dasturdan olganman. Shu bilan raspakovkamiz tugadi. Sizlarga bir narsa ko'rsataman. Mana buni qaranglar. Buni hammasini erim to'lagan yo'q, qo'rqmanglar. Ikkovimiz to'ladik hammaga, shu bilan